Hozirgi kunda dunyo aholisini munosib ish o'rinlari bilan ta'minlash va bir paytning o'zida mamlakatda stabil iqtisodiy o'sishga erishish mushkul vazifalardan biridir. COVID-19 ning uzoq davom etgan oqibatlari, yashash narxining keskin oshishi, savdo munosabatlaridagi keskinliklar, valyuta kredit siyosatidagi noaniqligi, rivojlanayotgan mamlakatlar qarzlarining o'sishi, bu omillarning har biri alohida yuqoridagi maqsadlarga erishishni sekinlashtirishi mumkin. Hozirgi kunda Jahon banki ma'lumotlariga ko'ra, 2024-yilda global yalpi ichki mahsulot o'sishi 2.6% ni tashkil etgan bo'lib, 2025-2026 yillarda bu ko'rsatkich 2.7% atrofida bo'lishi prognoz qilinmoqda. Xalqaro mehnat tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, 2024-yilda global ishsizlik darajasi 5% atrofida. Yoshlar orasida ishsizlik darajasi global miqyosda 12.6% ni tashkil etmoqda. Dunyo bo'yicha ish o'rinlarining 58% norasmiy sektorda bo'lib, bu mehnat huquqlari va ijtimoiy himoya masalalarida muammolarni keltirib chiqarmoqda. Global mehnat bozorida 435 million ish o'rni yetishmayapti. Bu esa bandlik sohasida jiddiy muammolar mavjudligini ko'rsatadi. Ushbu ko'rsatkichlarni yaxshilash bo'yicha barqaror rivojlanishning 8-maqsadida belgilab qo'yilgan. Ushbu maqsad munosib ish bilan ta'minlash va iqtisodiy o'sishga qaratilgandir. Yurtimizda ushbu maqsadga erishish uchun qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Keling buni ko'rib chiqamiz. O'zbekiston 2030-yilgacha xalqaro barqaror iqtisodiy o'sish standartlariga mos tarzda yalpi ichki mahsulotni kamida 2 baravar oshirish hamda o'rtacha darajadan yuqori daromadli davlatlar qatoriga kirishni maqsad qilgan. Mehnat bozori infratuzilmasi raqamlashtirilmoqda. Masalan, ishga marhamat monomarkazlari va Mehnat.uz platformasi orqali ish qidirish qulayligi oshirilmoqda. Yoshlar daftari, ayollar daftari kabi mexanizmlar orqali ijtimoiy zaif toifalarga maqsadli yordam ko'rsatilmoqda. IT sohasida yoshlarni tayyorlashga qaratilgan 1 million dasturchi loyihasi keng miqyosda amalga oshirilmoqda. Qishloq hududlarida sanoat zonalari tashkil etilib, joylarda bandlik imkoniyatlari kengaytirilmoqda. Barqaror rivojlanish maqsadlari haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishda davom eting.